Kim tug'ilgan kunida tuqqan onasini bitta shirinlik, kichkina shirinlik berib, onajon rahmat sizga deganmizmi? Kim degan? Bugun jon olib, jon berib, o'lim bilan olishib, umurtqiz uzilib ketay, uzilib ketay deb, o'lib qolay, o'lib qolay deb, suvaylaringiz qarsillab, mayda tomirchalar uzilib, dodala dod qilib meni dunyoga keltirgan kuningiz. Rahmat onajon deb bitta shirinlik berganmizmi? Kim bergan? Mana shuncha odam o'tiribmiz. Yo bitta ayollar gulni yaxshi ko'radi. Kim tug'ilgan kunida tuqqan onasiga bitta dona gul berib rahmat aytgan. Xo'p, bu shirinlikni ham pulga berar, xo'p o'sha gulni ham pulga berar. Hech bo'lmasa quruq, quruq muborak qo'llarini ushlab, muborak qo'llarini ushlab, onajon, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Siz bugun meni yorug' jahonni ko'rishligimga sabab bo'lib dunyoga keltirgan kuningiz, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Rahmat ona deb ko'raylikchi.